Uyghur xalq çöçeklerinden bilmez taz. Burunning burunisida, Egiz tağının nerisida bayaşat bir yurt bakken. Bir yili bu yurtning padişahı alemden ötüptü. Onun orniga padişahning balag'atga yetgan o'g'li padişah bo'pti. Bu yigit yurtni adil so'rabdi. Kunlar o'tib, bu padişah o'ylanibdi. O'ylanib 9 ay 9 kun o'tganda ayolning ko'zi yorib, shundoq chiroyli bir o'g'il tug'ibdi. Baxtga qarashi xon oyim tug'itdi o'lib ketibdi. Bala yetim qapti. Shu bala tug'ilgan chaqda padişahning ishki oldida nihoyat chiroyli qo'lantoy paydo bo'lib qapti. Padişah buningga hayron his qilib, "Mening balam bir xislatli bola o'xshaydi" deb balani yenidan zodi ayrimapti. Endi bu toyga kelsak, toy ya o't yemaydikan, ya suv ichmaydikan. Lekin uning odamga o'xshash zuvoni bor ekan. Odamlar bilan so'zlashalaydikan. Aylar o'tib, yillar o'tib, padişahning o'g'li cho'ng bo'pti. Padişah uni maktabga beribdi. Bala maktabda o'qishga boshlabdi. Heliqi toy bo'lsa, hech kim kirolmaydigan intayin esil ig'ilda so'loqliq turadi ekan. Padişah har qanday joydan kelsa, eng avval balasini ko'rib, peshonasiga so'yib qo'yib, ondan boshqalar bilan ko'rishir ekan. Keyin padişah yurt xalqining maslahati bilan balammi cho'ng bo'lib qoldi deb yana bir ayol bilan to'y qildi. To'y qilgandan keyinmi padişah bir yerdan kelsa, eng avval balasini ko'rib so'yib qo'yib, ondan ayoli bilan ko'rishadigan odatini tashlamabdi. Buningga padişahning yangi ayoli hasadxo'rlik qilib, "Bu padişah balasi bilan bo'lib ketib, mening bilan ancha kori yo'q. Bundaq bo'laversa, keyin menmi tug'sam, padişahning burunqi balasi padişah bo'lsa, men qanday qilaman?" deb o'ylanib, bu balani yo'qotishning ko'yiga tushibdi. Bir kuni padişah shikarga chiqib ketibdi. Bu ayol bir hiylagardan maslahat so'rab, bala davomli kirib chiqadigan eshikning oldiga bir o'ri qo'lab, uning ichiga nurg'un temir qo'ziqlarni bekitibdi. Ustini ojiz shol bilan yepibdi. Bala maktabdan kelib, orliqdan o'tishi bilan ana shu o'rg'a tushib ketib, temir qo'ziqqa sanjilib o'ladigan qilib qo'yibdi. Endi gapni baladan anglayli. Bala har kuni toy bilan birga o'ynaydi ekan. Qo'lan toymi baladan bo'lak hech kimni o'z yiniga yo'latmaydi ekan. Bala maktabdan kelibla eng avval qo'lan toyni yo'qlaydi ekanda, birdam uning bilan o'ynab, ondan uyga kiradi ekan. Padişah shikarga chiqib ketib, o'gay onasi uningga o'ri qazgan kunimi bala maktabdan qaytib kelibla eng avval eg'ilga kirib, qo'lan toyni silab tursa, qo'lan toy bir kulib, bir yig'labdi. Bala buningga hayron bo'lib, "Qo'lan deyim, bugun nima bo'lding? Nimishqa bir kulib, bir yig'laysan?" debdi. Bu chaqda qo'lan toy, "Ey Botir o'g'il, men burun sening bilan o'ynab kulib intayin yaxshi o'tatdim. Men shu kunlarimni o'ylab kulyapman. Ammo bugun sen o'ladigan bo'lding. Sen o'lsang men qanday qilarman? Agar sen o'lsang, men bu dunyodan g'oyib bo'laman. Shuni yig'layapman" debdi. Bala, "Men hozir o'lsam qanday bo'ladi? Agar o'lish to'g'ri kelsa-mu, otam kelganda o'lsam mayli. Sen mening o'lish sababimni bildigan o'xshaysan. Qandoqsiga bundaq deysan?" deb so'rabdi. "Undoq bo'lsa, sen mening yenimdan chiqib uyingga kirganda eshik oldiga dassimay, birli sakrab uyingga kirib ket. Chiqqiningda onangning gapini anglamay, eshik oldidan sakrabla o'tib ket. Onang seningdan, 'Balam bu nima qilganingiz?' deb so'rasa, 'Menga ustoz shundoq qiling' degan" deb maktabga berib ustozga, "Ustozim, onam sizdan balaga eshik oldidan sakrab o'ting deganmi?" deb so'rasa, "Men shundoq degan" deb qo'ysala deb aytib qo'ysang ish tugaydi debdi. Bala qo'lan toyning topilig'ini bo'yicha uyga kirganda eshik oldidan sakrabla uyga kirib, tamoqini xotirjam yebdi. Bala maktabga mangay deganda hasadxo'r ona, "Balam, asti mening yiqilib ketisiz" deganda, bala onaning gapini anglamay, eshik oldidan birli sakrab sirtqa chiqibdi. Buni ko'rgan onasi, "Hey balam, bu nima qilganingiz?" desa, bala, "Ana, bu ustozimning topshiriqi"
Dəpla eğilği kirib, Qolantay bilan xoşlaşıb məktəbə meňipdi. Balaның öydən sağ-salamat chiqib, məktəbə manğanlığını köygən Qolantay intayin xoşal bopdu. Heyligar anaның suiqasdi əməlgə aşmapdı. Aradan bir qancha kun o'tgandan keyin padişahmı shikardan qaytib kepdi. Dal shu kuni bu xotin o'tganki hiylam amalga oshmadi. Endi buni zaharlab o'ldiraman deb bola maktabdan kelguncha zahar aralashtirib choy damlabdi. Bola maktabdan qaytib kelibla odati bo'yicha yana avval Qolantayning oldiga kepdi. Bola Qolantayning yeniga kirsa, Qolantay yana bir kulib, bir yig'layotgandek. Bola buni ko'rib, "Ey Qolantayim, bugun yana nima bo'lding? Bir kulib, bir yig'laysan-ku?" deb so'rabdi. Buni anglagan Qolantay, "Sen o'tgangi xatardan qutulib xushal bo'lding. Menmi xushal bo'ldim. Lekin bugun choy ustida o'lasan. O chaqda otangmi keladi. Sen otangning oldida o'lasan" debdi. Bola buni anglab, "Ey aqlli Qolantayim, buning sababini aytib ber" debdi. Bu chaqda Qolantay balaga, "Bugun onang sana zahar selib choy damladi. Seni zaharlab o'ldirmoqchi. Bugun otangmi yetib keladi. Onang sana oldi bilan ayrim chaynakda, ayrim piyolada choy qo'yadi. Otang bilan ikkisi ayrim chaynakda choy ichidi. Sen choyni ichsanda, otangning oldida o'lasan" debdi. Buni anglagan bola cho'chib ketib, "Buningdan qutulg'ili bo'lamdi" deb so'rabdi. Bu chaqda Qolantay balaga, "Albatta, sen choy ichishdan ilgari, ey ona, ovi nima?" deb to'nglikni ko'rsatsan. Onang bilan otang darhol to'nglikka qaraydi. Shu chaqda darhol onangning cheyi bilan o'zingning cheyini yangushlab qo'yib, o'zingning cheyini xotirjam ichiver. Shuning bilan onang uxmay zaharlangan choyni ichib oladi-da, sen sog' qolasan" debdi. Bola Qolantayni silab, uning bilan xo'shlashib uyga kiribdi. Bu chaqda nökərlər padişahның qaytib kelganligini xabar qilibdi. Bola otasining oldiga chiqib ko'rishibdi. Padişahның ayolimi chandurmay chiqib padişah bilan ko'rishib, ularni uyga taklif qilibdi va choy akabdi. Bolaga ayrim chaynakda choy akilib, "Balam, sizga ayrim chaynakda choy damladim" deb ayrim piyolaga choy qo'yibdi. Padişah buni ko'rib nihoyat xursand bo'ldi. Ayol padişah bilan o'ziga ayrim chaynakda choy akilib, ikki piyolaga qo'yib, shiraga kelib andil o'ltirishiga bola sho'xlik qilib, "Ana, bu to'nglikdagi nima?" deb so'rabdi. Padişah bilan ayoli darhol to'nglikka qarabdi. Shu chaqda bola chaqqonlik bilan chandurmay onasining cheyi bilan o'zining cheyini yangushlabdi va bahramon ichib o'ltiribdi. Bu hiyligar xotin choyning yangushlanganligini bilib qilib, o'zining cheyini to'kib etib, chinini chayqab, qaytadan choy quyib ichibdi. Ayolmi, balami omon qapti. Bu ishlarni padişah zotili sezmabdi. Aradan az vaqt o'tganda padişah yana bir qancha kunlik shikarga mengibdi. Padişahning shikarga chiqib ketishi hamon bu ayolga aql ko'rsatgan bir hiyligar mo'may yetib keldi-da, padişahning ayoliga, "Ey xon oyim, sizlarning o'tganki ikki qitimliq ishlarining amalga oshmasligi boladagi gap emaskan. Bolaning eg'ildagi Qolantayidagi gapkan. Yiliq kuni kechda qarab tursam, bola eg'ilga kirishigila bu toy bir kulib bir yig'ladi. Bola uningdan sababini so'rab edi. Toy hamma gapni bolaga aytib berdi va qutulishining sababini mudab berdi. Shunga agar bolani o'ldirman desalar, eng avval shu Qolantayni o'ldirsalar, ondan bolani o'ldiralaydilar, uqdilimi?" degan aqlni ko'rsatibdi. Ayol bu hiyligar mo'may bilan maslahatlashib, yana bir yangi suiqasdni tuzibdi. Ayol bir qancha tevibga to'n, oltin kumush berib, o'zi og'rib qolgan bo'lib, teviblarga, "Xon oyimga eg'ildagi Qolantayning yuragi davo bo'lg'udak, buningdan boshqa narsa davo bo'lolmag'udak" degizib, Qolantayni shu bahona bilan yo'qotmoqchi bo'pti. Aradan bir qancha kun o'tib, padişah shikardan qaytib keldi. Padişahning önini anglapla bu hiyligar ayol, "Voy onam-ey, voy otam-ey" deb yuragini mujib, uyan buyan do'milab, vaqirab, jaqirab yig'labdi. Shikardan amdili kelgan padişah buni anglab, darhol ayolning hujrasiga kirib qarasa, ayoli hech bo'lolmagan. Padişah,
Voy xon oyim, nima bo'ldingiz? deb so'rabdi. Yuragim qattiq og'riyotdi. Endi qanday qilaman? deb chashlarini chuvishqa, o'zini har tarafga tashlashga boshlabdi. Buni ko'rgan podsho darhol tevib chaqirtibdi. Teviblar xon oyimni ko'ribdi va amal yo'qligini aytibdi. Ayol podshohga heliqi teviblarning kelib ko'rib beqishini iltijo qilibdi. Qo'rqib ketgan podsho darhol ayoli degan teviblarni chaqirtibdi. Teviblar kelib xon oyimning tomirini tutib, Abla, ey hürmetlik padişahim, xon oyimdan ayrılıp qaladigan o'xshaydilar jo'mu, debdi. Podsho cho'chib ketib, buningga nima davo bor? Mening yuragim lozim bo'lsa-mu dangla, debdi. Ular kitoblarni oqtirgan, qayta tomirini tutgan bo'lib, oxir, ey padişahim, xon oyimning bu kesiliga yer yuzidagi narsalar davo bo'lanmog'idek, osmondan g'oyibona tushgan biror hayvonning yuragi davo bo'g'idek. Anglısaq silining eg'illarida shundoq bir qo'lantoy bormish. Xon oyimga oningdan boshqasi beka, debdi. Podsho qo'shilibdi. Lekin tong otqucha kirpik qoqmay, bu toy balam bilan tang g'oyibdan paydo bo'lgan. Ham balam bu toyga intayin amroq edi. Oningga qandoq pichoq surarman deb qattiq o'ylanibdi. Әтісі әттігенде балысы мектепке бағыча, падиша мектепке беріп, bugun mening balamni qat'iy talog'i chiqarmanglar. Agar talog'i chiqarib qo'ysanglar, sizlarning kallanglarni olaman, deb ustozlaridan va'da otdi. Bala mektepke mang'ucha yana bir qitim qo'lan teyini ko'rib, uning bilan xo'shlashish uchun eg'ilga kiribdi. Bu chaqda tay yig'lab turib, ey bola, bugun men o'ladigan bo'ldim. Men o'lgan kunning ertasi senmi o'lasan? Shuning uchun mening gelimga pichoq surgan hamon bu shahardan sen chiqib ketgin, debdi. Bala shu zaman, ey aqlli qo'lan deyim, men hayotli bo'ladi ekanman, seni qat'iy o'ldirgizmayman. Sen meni nurg'un xatarlardan qutuldirding. Mening hayot qilishim sening bo'g'anligingdan, debdi. Qo'lan tay balaga, undoq bo'lsa mundoq qil. Sen maktabga ketganda otang meni o'ldirishga buyuruydi. Qassoblar mening put qo'limni tushaydi va meni yerga yiqitdi. Meni o'ldirmoqchi bo'ladi. Meni eg'ildan ochiqqanda birinchi qitim kishnayman. Put qo'limni bo'qqanda ikkinchi qitim kishnayman. Yerga yiqitganda uchinchi qitim kishnayman. Pichoqni gilimga tanglaganda sen mening yenimga yetib kelgin va ota to'xtang degin. Otang seni ko'rib meni o'ldirgizmaydi. Sen otangning oldida tizilinib o'ltirib, ey mehr shafqatlik ota, men sizning o'g'lingiz, tay bo'lsa mening hamrohim. Men hozirgacha beruxsat bu tayni bir qitimmi minib boqmadim. Bugun mening qo'lantayim o'lish oldida turadi. Shunga mening sizdan so'raydigan bir iltimosim bor degin. Otang, ha bolam degin, degandan keyin sen padişahlık tonunu bersingiz, altın egar bilan qo'lantayimni to'qib bersingiz. Men padişahlık tonunu kiyib, qo'lantay bilan butun shaharni bir aylanib kelsam, ondan keyin qo'lantayimni o'ldirib anamga yugursingiz. Anam saqayib qolsin deysan. Atang sana chidamay ma'qul bo'ladi. Qolgan ishni o'zim eplayman, degan maslahatni beribdi. Bala ma'qul deb qo'lantay bilan xo'shlashib maktabga ketibdi. Dal osh vaqti mezgilida bala maktabda o'ltirsa, qo'lantay birinchi qitim kishnabdi. Bala tayyor bo'lib o'ltiribdi. Ikkinchi qitim kishnaganda ustozi sezib qilib, ishikka dam silib qo'yibdi. Uchinchi qitim kishnaganda bala taqatsizlanib, ro'jakdan chiqib ushqandek tayning oldiga yetib kelibdi va ota to'xtang, debdi. Otasi balaning o'nini anglab, pichoqni tashlab, balam, nima bo'ldingiz? deb so'rabdi. Bala tizlanib, ey ota, men bo'lsam sizning o'g'lingiz, tay bo'lsa mening hamrohim. Men tug'ilg'ili 17 yil bo'ldi. Tay paydo bo'lg'ilimi 17 yil bo'ldi. Men sizdan beruxsat bu tayni biror qitimmi minib boqmadim. Bugun o'ltiray da'vatsiz, mening sizga bir iltimosim bor, debdi. Ha, qani ayta, debdi podshoh. Bala shu zaman, ey aziz ota, bugun siz menga padişahlık tonunu bersingiz, qo'lantayimni oltin egar bilan to'qib bersingiz. Men padişahlık tonunu kiyib, qo'lantayni minib, butun shaharni bir aylanib kelsam, ondan tayni o'ltirib, yuragi bilan onamni saqaytib olsangiz bo'lmamdi, debdi.
Oğlanın razı bolup degen gepini anlagan padişah derhal tayning putlarini yeship, altın egerini açık durup tokutup, özünün padişahlık tonunu yeship, balığı keydirip, tayga mindirip koyuptu. Bala tayga minip, şehirni aylanıp, sepilning arkasıga ötkende, qolan tay qanat çıqırıp bir tulparga aylanıptı da, uçup havaga çıkıp ketipdi. Bunu görgen kişiler kelip, padişahga, Ey sahavetlik, mehir şefkatlik şahim, balınız padişahlık tonunu kiyip, altın egerlik Qolantayga minip, şehir sepilinin keyniga ötkende, Qolantay qanat çıqırıp tulparga aylandı. Şunun bilen balınız uçup asmanga çıkıp ketdi. Balınızdan qilchi endish qilmang, deyishipdi. Lekin padişah birden bir oğli ve Qolantaydan ayrılgani üçün ming bir hasret nadomat chekipdi. Keyin bu ishlarning hammasi qara niyat ayolning hilisidan bo'lganligini bilib qilib, ayolni jadoda 40 yeridan to'g'rab, go'shini qog'i quzg'unlarga yem qilib beribdi. Lekin dardi chiqmay, hasrat nadomat chekib o'tayveribdi. Endi gapni Shahzoda bilan Qolantaydan anglayli. Qolantay balani elib kashkicha uchibdi. Bir chaqda boshqa bir padişahlıqning ziminiga tushibdi. Yerga tushgandan keyin Qolantay, Ey Shahzoda, seni men hozir bir qo'ychi tazning siyoqiga kirgizaman. Tog'ning o tarafiga o'ssang bir bog' bor. O mushu zimin padishohining beg'i. Shu bog'ga kirib putungni suvga tiqib o'ltirsan. Bugun padishahning bog'ni sayli qiladigan kuni. Padishah bog'ga kirib, "Hey bola, sen kim?" desa, "Bilmayman" degin. Yana so'rasa, yana "Bilmayman" degin. Boshqa hech qanday gap qilma. Men mushu yerda qolaman. Sana bir tal tukumni beraman. Manga hojiting tushganda uni ko'ydirsang, men hozir bo'laman, debdi. Va Shahzodani ko'zini yumib ochqicha bir qo'ychi tozning siyoqiga kirgizibdi. Shahzoda tog'dan ortilib o'tsa, bir bog' ko'rinibdi. U bog'ga kirib, putini eriqdagi suvga chilab o'ltiribdi. Bir chog'da padishah bog'ga kiribdi. Qarasa bir toz putini suvga chilab o'ltirgudek. Buni ko'rgan padishah, "Hey bola, sen kim?" deb so'rabdi. Shahzoda, "Bilmayman" debdi. Padishah yana yondirib, "Isming nima?" deb so'rabdi. Shahzoda yanala, "Bilmayman" deb javob beribdi. Padishah yana, "Sen nereden kelding?" deb so'rabdi. Shahzoda yana padishahga, "Bunimi bilmayman" debdi. Buningga hayron qolgan padishah, "Sana mushu bog'ni beqishga buyursam qilamsan" deb so'rabdi. Shahzoda yana, "Bilmayman" debdi. Buni anglagan padishah, "Undaq bo'lsa, avval bizning uyga berib tamoq yeb kel" deb balani agashtirib uyiga opiribdi. Onun uchun dasturxon soldirib, tamoq berib, gap so'rasa, yanali bilmaymandan boshqa gap qilmabdi. Padishah bu toz bilmaymandan boshqani bilmaydigan, uni ashu bog'ni baqtirib qo'yay, ko'rgan bilganlarini siratda so'zlab yurmigudak, deb bog'ni beqishga qo'yibdi. Shahzoda shuning bilan bog' boqquchi bo'lib qopdi. Uni padishahdan tortib mulozimlargacha bilmas toz deb ataydi ekan. U har payshanba kuni heliqi Qolantay bor joyga berib, uning tukini kuydirsa, tay hozir bo'ladi ekan. Shahzoda padishahlik tonini kiyib, oltin egarlik tayga minib o'ynaydi ekan. Qaytib kelganda yana toz bola siyoqiga kirib, boqqa qaraydi ekan. Bu padishahning bir-biridan chiroyli 3 qizi bor ekan. Lekin eng kichik qizi hammadan aqlliq va hammadan go'zal ekan. O qiz ravaqda o'ltirib, har kuni bog'ni tomosha qiladi ekan. Qiz har payshanba kuni bu tozning atiganda bog'dan chiqib ketadiganligini bayqab qapti. Malika bu tozning nima ish qiladiganligini ko'rib beqish uchun payshanba kuni kelganda uning kaynidan bildirmay mengibdi. Qarasa toz bog'ning darvozasini qulflab qo'yib, bog'ning orqasiga o'tibdi. O yerda bir tulpar turg'udek. Taz padişahlık tonini kiyib, altın egerlik tulparga minib, bir gün oynab, kesh bo'lganda yana tazning siyoqiga kirib, boqqa qaytib ketdi. Buni ko'rgan Kenji Malika vaqt soati kelsa, mushuni o'zimga hamroh qilsam bo'g'dak degan o'yga keldi. Bir kuni olmalar toza pishibmay bo'lganda, padishahning qizlari padishahga, "Ata, mushundaq go'zal bog'da yolg'iz bilmas tozlar mevalarni yeb o'ynab yuribdi. Biz nima uchun bog'ga kirmaymiz?" deb turibdi.
Buni anglagan padişah ularga baqqa kirishga ijozat beribdi. Qizlar baqqa kirib, Bilmastazını chaqirib alma üzüb berishni talab qilibdi. Bilmastaz cho'ng qizga bir sesib ketgan almani, ikkinchi qizga yerimi sesigan almani, eng kichik qizga bo'lsa taza pishib may bo'lgan almani üzüb beribdi. Bu qizlar Bilmastaz bergan almalarni ko'tirib, qiya-chiya qilishib, yig'lishib, padişahning yeniga kirib, Bilmastaz bergan almalarni shiraning ustiga qo'yibdi. Buni ko'rgan padişah qizlarini chiqirib etib o'ylanib qapti. Cho'ng qizimga sesigan almani bergini, bu qizning vaqti o'tib ketib, sesigan almadek bo'lib qapti degan ekan. Ikkinchisini yerim vaqti o'tib ketibdi degan ekan. Uchinchi qizimga taza pishgan almani bergini, bu qizning dal vaqti bo'lib qapti, darhol yotliq qil degan ekan deb, bu ishning tegi-tektiga yetibdi. Shuning bilan darhol qizlarini qishqirib, Ey qizlarim, sizlarning yotliq bo'ladigan vaqtinglar bo'lib qoldi. Ata sizlar ravaqqa chiqib, mushu olmalarni qo'linglarda tutib turinglar. Men farmon tushirib, butun yurt ko'ydagi kishilarni ravaqning ostidan o'tkazaman. Sizlar kimni xohlasanglar, shuningga qo'linglardagi olmalarni etinglar. Men sizlarni shu kishiga yotliq qilaman, debdi. Qizlar ma'qul bo'pti. Padişah darhol farmon tushirib, atisidan boshlab barliq er kishilarning ravaqning oldidan bir-birlab o'tishini, qizlari kimga olma tashlasa, qizlarini shuningga to'y qilib beradiganligini jakarlabdi. Yurt xalqi buni anglab, padişahga kuyovul bo'lish uchun chiroyli kiyinib, atisi atigandila ravaq oldiga jam bo'pti. Padişahning qizlari mo yetib kelibdi. Kishilar bir-birlab ravaq oldidan o'tishga boshlabdi. Cho'ng malika bir boy savdogarga, ikkinchi malika shu shahardagi bir bekor talabga olma tashlabdi. Eng kichik malika bo'lsa, hech kimga tashlamabdi. Kechgacha hamma odam o'tib bo'pti. Kichik malika yanala olmani tashlamabdi. Buni uqqan padişah, bu qizim nemishqa tashlamaydigandi deb, nökerlaridan yana kimning orilib qolganligini so'rabdi. Nökerlar, Padişahim, baq qaraydigan, bilmas degan tozdan boshqa hech kim qolmadi, deb ma'lum qildi. Padişah, "Omo odam bo'lgandikin, kelib ravaq oldidan o'tib baqsin", deb amr qildi. Nökerlar Bilmastazni darhol chaqirib kelibdi. Bilmastaz ravaq oldidan shundoq o'tishiga Kenji malika olmani onunga tashlabdi. Padişah va'dasiga vafo qilib 77 kun to'y qilib qizlarini uzitibdi. Ikki ochisi singlisini tillab, "Yurtda neni yigitlar tursa, ashu tozg'imi tegib yuramsa?" debdi. Kenji malika yig'lab, "Ey yigit, siz nemishqa o'zingizni oshkor qilmaysiz? Men mushundaq ahonatga qolamanmi?" deb Bilmastazga yolviribdi. Lekin u qizning qo'liga, "Ey malikam, hozir mening o'zimni oshkor qiladigan vaqtim emas. Vaqti kelganda ikki ochingiz sizning qo'lingizga suv qo'yib berolmaydi", debdi. Shuning bilan Kenji malikining ko'ngli tinibdi. Aradan bir qancha vaqt o'tibdi. Ularning turmushi o'z beticha ketaveribdi. Bu padişahning yurtining kun chiqish tarafidagi tog'da bir zo'r yilon bor bo'lib, har kuni bir odamni yeydi ekan. Burun padişah bu yilon bilan har kuni bir odamni uning oldiga opirib berishga butishgan ekan. Bo'lmasa, bu yilon kelib yurtni vayron qiladi ekan. Bu qitim navbat padişahning cho'ng qiziga kelibdi. Padişah amalsiz cho'ng qizini opirib qo'ymoqchi bo'pti. Yerim kecha bo'lganda o'rtada yig'izar bo'lib ketibdi. Bilmastaz malikidan, "Ey malikam, bu nima yig'a?" deb so'rabdi. Malika, "Tog'da bir g'oyat zo'r yilon bor edi. Har kuni bir odamni yeydi. Bugun navbat cho'ng achamga keldi. Shunga uydagilar yig'izar qilishyotdi. Yana 3 kundan keyin o'ttiranchi achamga, 6 kundan keyin menga navbat keladi. Siz endi mendan ayrilib qolgan bo'ldingiz", debdi yig'lab turib. "Men sizdan o'tinay, cho'ng achamni bir amal qilib qutuldirib qolsangiz", deb yolviribdi. Lekin Bilmastaz, "Ey malikam, men oddiy bir odam tursam, yana kelib yilonni ko'migan tursam, qanday qilib ochingizni qutuldira olayman?" debdi. Buni anglab malika yig'lab yetib qopti. Bir haza o'tgandan keyin Bilmastaz, "Men boqqa suv ichib qo'ygandim, bir yo'qlab kelay",
deb bağның arqısıga chiqib, tayning tükünü köydirgan ekan, qo'lan tay yetib kepti va uningga qanday qilish to'g'risida yo'l ko'rsatibdi. U darrov kiyimini yo'tkab, qiynachisi o'ltirgan yerga beribdi va "Ey Malikam, bu yerda nemishqa yig'lab o'ltirasiz?" deb so'rabdi. Malika qarasa, yonida shoh sifat bir yigit turgan. Malika qo'rqib ketib, "Ey padişahim, siz bu yerdan darhol keting. Siz bir padişahkansiz. Sizga qarashliq nurg'un el yurt badu. Yılan yesi meni yesin. Siz yem bo'lmang." debdi. Bu chaqda sim yomg'ir aralash bo'ron chiqishga boshlabdi. Bu yılanning shapisi ekan. Shahzoda darhol Malikani bir do'ngning orqasiga yo'shirib qo'yib, o'zi yılanning kelishini kutibdi. Bir chaqda yılan kelib shahzodani dam tortibdi. Shahzoda bo'lsa qilichini to'g'risiga tutgan peti yılanning og'zidan kirib quyrug'idan chiqibdi. Ham aylanib uning oldiga kelib tik turibdi. Bu chaqda yılan zuvonga kelib, "Hey maxluq, sen odammi yoki devimi? Men har qanday narsani dam tassam ichimda tirik qolmaydi. Sen ajab eg'izimdan kirib, quyrug'imdan chiqibsana." deb nari tortibdi. Shahzoda tamtirmay, "Ey mal'un, men o'likning so'zligini bugun ko'rdim. Qani bir silkinib baqina." debdi. Buni anglab g'azablangan yılan shundoq bir silkinib tikan, bir tarbi bir tuzlanglikka tushib tog' bo'pti. Yana bir partisi daryoga tushib ko'rik bo'pti. Buni ko'rgan Malika intayin xushal bo'lib, "Men sizdek botirni cho'qim otam bilan ko'rishtiraman." debdi. Shuning bilan shahzoda yılanning terisidan 3 tal tasma tilib elib, beliga yo'gab, Malika bilan birga o'rniga kepti. Bu texi tong otmagan chog' ekan. Orda ichida bo'lsa, qizning hozisi bo'lib atgan ekan. Shahzoda darvoza oldiga kelib, "Malikam, siz kirib turing. Men tayni bog'lab yetib kelay." deb tayga minib birla uchib, yilqi tog'ning kayniga tushibdi. Va avvalgi toz siyoqiga kirib, ayolining yeniga kirib, chandurmay uxlabdi. Atsi atdiganda bular o'rnidan turib, yuz ko'zini yugan chaqda Malika yo'ldishining qo'lida ochisining qo'l yog'lig'ini ko'ribdi. Aslida cho'ng Malika shahzodaga qo'l yog'lig'ini bergan ekan. Malika shuning bilan, "Qo'lingizda ajamning yog'lig'i turadi-ku. Siz oqshom ajamni qutqizgan o'xshamamsiz? Shundaqmi? Uyda yig'izarmi to'xtab qopti?" debdi. Bilmas taz, "Bu qandoqsiga ochingizning yog'lig'i bo'lsin? Ochingizda bor yog'liq mendami bor? U yerga bormisam men, yilon bor joyini bilmasam." debdi. Malika, "Undaq bo'lsa, men cho'ng uyga bir berib kelay." deb o'rniga kirsa, ochisi bahramon o'ltirgan. Kenji Malika xushal bo'lib, "Aja, sizni kim qutqizib oldi?" deb so'rabdi. Ochisi "Meni bir shahzoda qutqizib qoldi." debdi. Andin singlisini tillab, "Sen degan bir tazning ayoli, buningdan keyin bu uyga oyoq bosqichi bo'lma." deb qo'g'labdi. Bu ahonatga chidamagan Malika, "Xayr bo'pti, seni ashu bilmas taz qutqizmagan bo'lsa, allaqachon yılanning yemi bo'latding" deb o'ylab, dardini ichiga yutib, o'z uyiga qaytib kepti va bilmas tazga yig'lab turib, "Siz shuncha vala ishni qilib turib, o'zingizni oshkorlamay, meni nemishqa muncha vala ahonatga qo'yasiz?" debdi. Bilmas taz bo'lsa ayoliga, "Ey güzel Malikam, nimaga buncha oldiraysiz? Padişahning texi nurg'un sinoqlari bor. Shu sinoqlarning hammasidan o'tgandan keyin o'zimni oshkorlasammi kechikmaymiz-ku?" deb ayoliga tasalli beribdi. Shuning bilan Malika taqat qilishga boshlabdi. Kunlardan bir kuni padishahning o go'shi yegisi kelib qilib, 3 kuy o'g'lini qishqirib, "Hey bolalarim, mening o go'shi yegim kelyapti. Manga o go'shi akilib bersanglar qandoq?" debdi. Ola, "Xo'p, bo'ladi" deb o'z uylariga qarab mengibdi. 2 cho'ng kuy o'g'il 2 yaram otga menib mengibdi. Bilmas taz bo'lsa, qulan arg'amoqni keltirib, shuningga menibdi. Lekin bu arg'amoq heliqi ikkisiga bir ko'k bosh to'rpaq bo'lib ko'rinibdi. Shunga cho'ng bajisi uni zangli qilib, "Hey boja, sen bu ko'kbosh to'rpaqinga menib nimami otalasan?" debdi. Bilmas taz shu hamon, "He boja, sizlar ossanglar tapqininglarni billa akilarmiz, uchimiz tuqqan emasmi?" debdi. "Hammamiz billa mangsak o'ni yaxshi qila olmaymiz. Sen mavi tarafga mang, biz mavi tarafga mangayli." deb ular bilmas tazdan ayrilibdi. Ular oningdan ayrilganga xo'sh bo'pti. Bilmas tazmi ulardan ayrilganga xo'sh bo'pti. O tağdan artılışı bilen kökbaş torpaq arg'amoqqa aylanibdi.
Bilmez taz bolsa şahzadı siyaqıga kepdi. Tağdın şunda qartılışıga yavu tögüle uçurapdı. Şahzade oqyanı oqlap, Hey, bir top tögüle, bir pay oqtu ölgeysile. Lekin iç qarnыңla tatlıq, göşlürіңla açıq boğay. depla oq üzüp tiken bir top töge bir pay oqti yıqılıpdı. Tögelerini şu zaman boğuzlap, bir tögünün jigirini kavap qılıp yep olturganның üstige işki bacısı kep qapdı. Qarısa, boğuzlangan nurgun tögüle yerde yatqan. Bunu görüp bacıları xuşamet qılıp, Hey padişahim, siz yalğız muşunçu vala tögünü qandaqmı ektersiz? depdi. Şahzadı ularga, Mən zerikip oğu çıqqandım. Bu taqı kelsem, bu canavarla uçurdu. Ulanı attım. Bunca vala o göşünün mağığı hacidi yok. depdi. Bunu anlagan bacıları, Vay padişahim, undaqda bulanı bizge setip bəgeyla. dep duruvapdı. Şahzade, Bu ne satmayman. Eğer alay desanla pul almayman. Lekin teqiminglarni açsanla tamğamni besip qoysam boldi. depdi. Şunun bilen ola xuşal bolup, teqimlerini içip beripdi. Şahzade ularning teqimiga bilmez padişahның quli degan xitiba tamgını besip qoyupdu. İşki bacısı xoşallıqıda bu bir top tögünün göşüdün kötürəliginici ilip padişahның aldığı ekepdi. Şahzade taz siyaqıda öyge kirse, ayalı onundan Hey, siz birer nəsə atmadınızmı? dep sorapdı. Bilmez taz, Mən atqan nəsələrini işki bacam əkilvatıdı. depdi. Ədisi bilmez taz ayalığa, Siz çoğ uyga bir berip beqinə. depdi. Melike çoğun öyge barsa, işki acısı yeni təni qılıp, Bizning erlerimizning etip kelgan tögülerini gördüңmü? Bilmez taz nimini etip kepdi. dep sorapdı da, Mavu tögülerinin kalla paqalcaqlarını apırıp selip yanla. dep bütün tögülərinin kalla bacaq içi qarnını kenci Melikege beripdi. Kenci Melike öyge gelip, Meni acılarım kalla bacaqni al dep məsxir qildi. Biz əmdi muşundaq nəslərini yigidək bop qaldıqmı? dep vaysapdı. Lekin bilmez taz hiç işkilenmey, Kalla bacaqni bizge bəgən bozu yaxşı qıpdığı. İşkimiz berip toşuyli. Ola göşünü hergizmi yiyemmeydi. dep işkisi kalla bacaqlarını toşup ekilvapdı. Ədisi işki çoğun küy oğul padişahını göş selip mihman qıpdı. Padişah xoşal bolup bu göşni yese, göş açıq bolup zadılı yiyelmey, ahir işki küy oğlunu eyipligeli durupdu. Ədisi bilmez taz bilen kenci Melike kalla bacaqlarını pakız yuyup, onundan bir neç xil şirin taamlarını etip, padişahını ve anısını mihmanğı çaqırıpdı. Padişah, Qeni berip baqaylı. Ola qançilik bir nəs qıqandı. dep berip ulanın öyede kalla bacaq yapdı. Padişahның yegen siri yegüsü kelip, ahir, Oğlum, bu taamla intayın təmlik bopdu. Kalla bacaqlarını siləmi yanla. Bizgimi apırıp berip durunla. dep rahmet eytip ketip qapdı. Bilmez taz bilen ayalı her günü bir kalla bacaqını pişirip padişahqa apırıp beripdi. Padişah kichik küy oğludan nahayet razı bopdu. Bunu anlagan Melikinin işki acısı teximi tapıtani qılıp sınlısını tıllıqılı durupdu. Bu ahanetki çıdamagan kenci Melike bilmez tazga Siz əmdi özünüzni aşkar qılmısınız, mən ölüp alımen. Bu dədki zadılı çidimedim. depdi. Undaq bolsa siz tutup durun, mən hazırlık elemen. Dep tağının arkısıga ötüp kulan tayga Ey söyümlü qulan teyim, ayalım intayın azaplanıp ketivatıdı. Bugün o mağa, sen əmdi özünü aşkarlımısan ölüp alımen deydi. Əmdi mən qandaq qılımen. dep kulan taydan məsləhət sorapdı. Kulan tay bilmez tazga Özünü aşkarlaşqa texi vaqt ba idi. Amal bolmasa məyli. Sen ətigəllikə padişahlıq tonunu kiyip, padişah yüz gözünü yuyuşqa çıqqanda ülgürüp barısan. O seni körüpla, vay padişahim, xuş gelipla dep seni öyge başlaydı. Sen padişahqa ata degen sözdün başqa sözünü qımma. depdi. Şunun bilen ədisi bilmez taz tayның degini boyunca səhərdə padişahlıq tonunu giyip padişahның yeniga salam ata dep kirip kepdi. Bunu görgen padişah Vay kelin padişahim öyge kirin. depdi. Şahzade Ata, aval özleri kirsile. dep duruvapdı. Şunun bilen padişah heyran bolup Mən qandaqsıga sizning atınız bop qalaman. dep sorapdı. Bilmez taz şu haman təzim qılıp durup Mən sizning kichik qızınızning yoldaşı bilmez taz boluman. depdi. Padişah heyran bolup Mening kichik uy o'g'lim bir taz tursa, siz bir padişah tursunuz. Qandaqsıga depdi. Şahzade derhal Ata, siz işenmisiniz qızınızdan sorap yiqin. depdi. Padişah bu gepni anlap derhal 40 yigitni chaqirib kelip, şahzadını onun arasıga qo'shibdi va kichik qizini chaqirtib kelip,
Qizim, mushu 41 yigitning orasida qaysi sizning yo'ldishingiz? deb so'rabdi. Malika o'tol kelib, shahzodani qo'lidan tutib, o'ttirg'a ochiqib, Ey Şah ata, mening yo'ldishim bilmas tazmushu. Bu 72 shaharning podshohi Minku Baturning o'g'li. debdi. Bu gapdan podshoh qo'rqib dong ketib qopdi. Asli Minku podshoh bundaq podshohlikdan necha yuzni boshqaradi ekan. Shuning bilan podshoh shahzodani to'rga chiqarib, katta ziyofat bilan kutishga boshlabdi. Shu chaqda shahzoda o'zini oshkorlab, Ey ata, siz bizni shikarga avatganda men bir to'p to'yga otdim. O to'ygilarni ikki kuyovlingizga berdim. Ularning yo'tisiga bilmas podshohning qo'li degan tamg'ini besib, ularni qul qilib o'z elkimga o'tkazib olgan edim. debdi. Podshoh darhol ikki cho'ng kuyovligini qishqirib, ularning o'ng teqimini ochirib qarasa, haqiqatan bilmas podshohning qo'li degan tamg'i turgan. Bu chaqda podshohning cho'ng qizi, Ey ata, yılanni o'ldirib meni va yurtni qutqizgan yigit mushu shu. O bizning kuyovlimiz bilmas tozganda, debdi. Va necha vaqtdan beri singlisiga qilgan ahonatlarini o'ylab, bakmo xijolat bo'pti. Shahzoda mana shu kundan boshlab bu yurtga podshoh bo'pti. Ikki bajisi bo'lsa, podshohning xizmatini qilish uchun darvoza oldida qo'l qo'shtirib turadigan bo'pti.